O'zbekistonimiz jannat makon yurt. Butun olam tarovati unda mujassam. Go'zal. Uning bag'ridagi yuksak tog'lar u. Oqayotgan daryo soylar, tabiat undan da go'zal. Faqat ona tabiatning rang-barangligi yu. Atrof borliqning jozibasini his qila bilmoq har kimda har xil kechadi. Ularni tushuna olgan odamgina qalbi ila his qilib butun borlig'i ila uni seva oladi. Vaholanki, bizning qahramonimiz qalbida ham oqayotgan navolosa suvlari kabi shaffoflik, yoshqinlik, beg'uborlik olg'a intilish bor. O'z qishlog'i atrofida ko'kka bo'y cho'zgan tog'lar yang'liq qalbida yuksakliklarni kuylash ixtiyori mujassam. Tabiatning butun go'zalligi bo'y basti, bari-bari bu ijodkor qalbini qamrab olgan. Butun olamda shunday zot borki, yer yuzida qancha jonzot bo'lsa, ulardan ayro unga aql, fikr, tafakkur, til, zabon berilgan. Bu odamzod, inson. Barcha odamlar hayot uchun kurashadi. Yaxshiliklar sari intiladi. Insonni tabiatdan ayro tasavvur qilish aslo mumkin emas. Bizning qahramonimiz ham otasi o'rmon xo'jaligi nozir bo'lganligi sabab toshqin suvlardan kechib, to'qayzonlar oralab tog' adillikları osha otda yurgan. Otasiga hamroh ko'makchi bo'lgan. Hozir esa u tog'lar qo'yindagi yo'laklar osha o'z aravachasida bolalik, o'smirlik sog'inchiyla orzular qiladi. Uning kelgusidagi ijodda qilinadigan ishlari bisyor. U har bir kunni, soniyalarni g'animat biladi. O'zbek adabiyotini yuksak-yuksaklarga olib chiqqan Muso Toshmuhammad o'g'li Oybekning she'riy satrlarini bot-bot eslaydi. Sirli yo'llar bosib kezaman osmon. Izlayman, izlayman, hamon bilmayman. Oltindan sepilgan osmonga somon. U nimadir? Izlayman hamon. Sirli yo'llar uni xayolan uzoq-uzoqlarga yetaklaydi. Bizani bitoladi juda ko'p hayvonlar bo'lib, masalan, ayiq, bo'ri, kik hayvonlar mavjud. Men yaqinda toqqa chiqdim, bir kik ko'rdim. Chiroyli hayvonlar ekan. Ha, albatta. Kiklar juda chiroyli hayvon bo'lib qolmasdan juda beozor hayvon. Ularga aslo zarar yetkazish kerak emas. Bu yerda kiklar ko'pmi? Albatta, juda ko'p. Qotil ovchining miltig'idan chiqqan o'q ovozi orom olayotgan atrof borliqni, tabiatni seskantirib, hayvonot olamini
bezovta qildi. Qancher, qancher, yur, balaning ortida kecha men kik ko'rinib o'sha yerga chiqam. Yur. Nahot u manqurt odam o'z rohatini o'ylab kayfi safo qilsa. Tabiatda kechgan bu hodisa kiyiklarni o'z ko'zlari bilan ko'rib, tomosha qilishga intilayotgan bolaga o'z ta'sirini o'tkazsa. Nahot oyoqlar o'ziga bo'ysunmasa. Tur, Jasur, tur. Tur, Jasur, tur. Jasur, nima bo'ldi? Oyog'im ishlamayapti. Shu daqiqalardan boshlab otasi va onasi qalbidan o'tgan iztiroblarning chek-chegarasi yo'q. Jasur ancha yillar to'shakka mixlanib qoldi. Shoh shodon yurgan yigitchaning qalbidan shu yillar davomida nelar kechmadi deysiz. Uni barcha iztiroblardan ona tabiatning o'zgina qutqara oldi. O'simliklar dunyosiga oshno bo'ldi. Somon san'atiga mehr qo'ydi. U san'at olamiga kirib keldi. O'z qiziqishi, talpinishlari ila qalbidagi iztiroblar undan chekindi. Men tushunaman shunaqa diplomlar, mukofotlar bu bizning yurtimizda biz yoshlarni ijodimizga e'tibor deb o'ylayman. Agar hayotda harakat qilmasam, bu shunchalik yutuqlarga menimcha erishmagan bo'lar. Kamolot yoshlari ijtimoiy harakati tomonidan 2012-yilda O'zbekiston belgisi ko'krak nishoni sohib bo'lgan ekan. Bular bizni ijodimizni tan olinishi uchun bir dalillarda institutda intilgan, hayotda o'zini ko'rsatgan ijodkor insonlarni rag'batlantirishadi. Men shu magistratura bosqichini bitirib ketayotganimda mantiya kiyish marosimiga tayyorgarlik jarayonida yurgandik. Meni o'zim kutmagan holda meni chaqirishdiki oltin medal. Institutda meni shunga lozim topishgan ekan, men juda ham xursand bo'ldim. Jasur o'z ijodidan zavqlanib, ruhiyati ko'tarilib, o'ksik qalbida kelgusiga ishonch paydo bo'ldi. Maqsad sari intildi. Hayotda ro'y bergan barcha voqealar yoshga nisbatan uni ancha ulg'aytirib qo'ydi. Kengligi juda ham yoqtiraman, sabab osmonning kengligi juda ham osmon cheksiz. Inson qaraganda ham osmonning tubi ko'rinmaydi.
shu osmonga kenglikka qaraganimda juda ham shu yuksaklikka yanada harakat qilishga intiman, negaki hayot to'xtab qolmagan. Harakat qilish kerak, intilish kerak. Shunaqangi o'zimni oldimga maqsad qo'yganmanki, orqaga qaytmaslikda to'g'ri, balki men yura olmasman, lekin men shukr qilaman shu narsaga, qo'llarim sog'ku. Insonning qo'li mo'jiza, bizga berilgan shu aql, fikr juda ham cheksiz. Faqat harakat qilish kerak, intilish kerak. Shundagina inson o'z oldiga qo'ygan maqsadlarga yetishadi. Shu qishloqqa kelaman, har doim ertalab tongda turib, o'zimga shunaqangi odat qilganmanki, quyoshni chiqishini tomosha qilish. Menga juda ham qandaydir ilhom bag'ishlaydi. Hozirgi kunda mana o'g'lim bilan chiqaman. Bu manzarani izohlashga hojat yo'q. Ota va farzand. Tabiat qo'yindagi sog'inch. O'zbekiston badiiy akademiyasi Kamoliddin Behzod nomidagi milliy rassomlik va dizayn oliygohi Jasur Jumaev uchun muqaddas dargoh. U o'z ustozlaridan ta'lim oldi. Endi esa o'zi ustoz. Aziz talabalar, bugun biz foto pavilyonimizda chiroq la yordamida ishlashni o'rganamiz. Bugungi darsimizda 3ta chiroq bilan ishlaymiz. Fonovoy chiroq deyiladi. Fonga berib ishlaymiz va yon tomonga chiroq va o'sha to'ldiruvchi chiroqlar bilan ishlaymiz. Bu chiroqlar qo'yilish jarayoni va kichkinagina haykalni rasmga olishdan boshlaysizlar. Xasti imom majmuasiga ziyoratga kelgan har bir inson, chet ellik mehmonlar, sayyohlar albatta Baraxon madrasasiga ham kelishadi. U yerga mohir ustalar tomonidan ishlangan xalq amaliy san'ati namunalari qo'yilgan. Hujralardan biri rassom Jasur ixtiyoriga berilgan. Bu yerda u ijod qiladi va kelgan mehmonlarga o'z ijod namunalarini namoyish qiladi. Hozirgi kunlarda somon san'atiga qiziqish katta. Jasur Jumaev yaratgan
kichik hajmdagi somon san'ati asarlarini dunyoning ko'plab mamlakatlaridan kelgan mehmonlar, sayyohlar sovg'a sifatida o'z yurtlariga olib ketishadi. Bu asarlarda yurtimizning tarixiy obidalari, milliy o'ziga xos jihatlari, asar qahramonlari o'z aksini topgan. Bu bizani kichkina mo'jazgina ustaxonamiz. Bu joyga shu dunyoning ko'p davlatlaridan mehmonlar tashrif buyurib, bizani milliy yo'nalishda ishlayotgan ishlarimizni ko'rib ketadi. Mana bu yerda men hozir turgan ishlarni ko'pi somon orqali o'zi yasab bo'lingan ish. Somon san'atida ko'proq birinchi o'rinda sabr kerak, matonat kerak, azgina intilish kerak, o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Buni astoydil o'rganaman degan inson buni o'sha qiyinchiliklarini yengib o'tsagina shu san'atni mukammal egallashga muvaffaq bo'ladi. Ishimizda kurash sahnasini harakat qilganmizlar. Bunda ko'rsatib berish uchun bu yerda 80 dan ortiq kurash muxlislarini, o'sha obrazlari tomosha qilib turgan holatlari, xarakterlari ko'rsatib berilgan. Xalqi bilan o'zbek millati orasida o'xshashliklar mavjud. Bizning tariximiz singari hind tarixi ham eramizdan oldingi uzoq asrlarga borib taqaladi. Jasurning orzulardan biri dunyoni ko'rish. Ayniqsa Hindistonda Bobur, Humoyun, Akbar shoh barcha Boburiylar davrida qurilgan obidalarni, Toj Mahalni ziyorat qilib izlanishlar olib borish. Hindistondan kelgan sayyohlar ular uchun tig'iz payt bo'lishiga qaramay, Jasur yaratgan ijodiy ishlarga, somon san'atiga ixlosi baland bo'lganligi sabab suhbatga ma'lum vaqt ajratishdi. Ijod namunalari ularni hayratlantirdi. Jasurning tez orada Hindistonga borish niyati bor. 2015 yil mustaqillik arafasida Jasur Jumaev jasorat medali bilan taqdirlandi. Rossiyada tug'ilib, ijod qilgan ota-bola rassom Rilxlar 17-yildagi inqilob sabab Hindistonni o'zlariga makon tutishgan. Ular shu zaylda o'z asarlarida Himolay tog'ining osmonlarga tutash, bulutlardan da yuksak tog' cho'qqilarining go'zalliklarini kuylashadi. Ota-bola Rilxlar shu ijodlari sabab jahonning eng buyuk rassomlari qatoridan joy olishgan. Ularning eng asosiy maqsadi quyosh atrofidagi butun sayyoralar ichida yagona bo'lgan tirik yerimiz go'zalliklarini bo'y basti bilan
namoyon qilish bo'lgan. Jasurning maqsadlaridan eng asosiysi milliy o'zligimizni, millatimiz qadriyatlarini, tabiat go'zalliklarini o'z ijodi ila olamga yoyish.